Oltinchi trek. Yaxshi. Yana bir ikki savol beraman, yetib boraman. Hech qanday savol berilmasin. Yaxshi. Zohid go'shakni movinga uzatib, bu imorat ancha baland qilib qurilgan ekan, dedi. Siz shoshib turibsiz shekilli. Chaqirishyaptimi? Dedi movin qoshlarini chimirib. Ha. Hozircha shoshib turibman. Kim bafurja gaplashamiz. Ovora bo'lib kelib yurmang. Boshqa aytadigan gapim yo'q sizga. Endi opajon, bu masalani biz hal qilamiz. Ovora bo'lib kelib yurmang deb yaxshi aytdingiz. Sizga chaqiruv qog'ozi yuboraman. Prokuraturaga o'zingiz bora qolasiz. Movin gezrayganicha qolaverdi. Zohid xonadan chiqdi-da, qorovul balo ekan deb qo'ydi. Qorovul esa uni bir piyola choyga taklif qilib, qalay, qopmadimi deb so'radi. O'zi qopolmadi. Zo'rrog'i bor ekan, o'shanga qoptirdi, deb kuldi Zohid. Ikkinchi. Zohid qorovulga kulimsirab gapirgani bilan nayza sanchilgan holga kelgan qalbi faryod urardi. Zohid chigirtkaday ko'ringan ayolning bu darajadagi ofat ekanini tasavvur ham qilolmagan edi. Mana hozir orqasidan tepki yegan notavon odam kepatisida bo'lsa ham, qorovulga sir boy bermaslik uchun hazil bilan javob qilib ko'chaga chiqdi. Chiqdi-yu, yana qaytkisi ustalik bilan madaniy tarzda tepib chiqargan muovinning opajoni huzuriga kirib borgisi keldi. Zohid uni sirtdan bilardi. Zohidga ma'lum bo'lgani, u qahramon, radio televizorda, matbuotda nomi tez-tez zikr etiluvchi ayol. Zohid semiz bu kampirning qiyofasini ko'z oldiga keltirib, kattamizni terlatganga o'xshaydi-da, deb qo'ydi. U bilmaydiki, qahramon kampir u o'ylagan kattaga emas, balki undan kattarog'iga arz qilgan. O'sha kattaroq pastroqqa, unisi yana pastroqqa zug'um qilgach, zanjir reaksiya amalga oshib, Zohidning boshlig'i bevoshlikda ayblanib, unga siyosiy ko'rlik unvoni berildi. Buni anglab yetgan rahbar cho'g'ini bosib olganday talvasaga tushdi. Kimgaki siyosiy ko'rlik unvoni nasib etibdimi, baland martabalar yo'li to'silishi ham mayli, tagiga suv keta boshlaydi. Bir ahmoq xodimining qilig'i uchun mansabdan ayrilishni kim ham istar edi? Zohid hali bularni bilmaydi. U hozir ko'chada keta turib, iziga xayolan qaytib, har narsaga qodir o'sha kampir shoga achchiq-achchiq gaplarni aytardi. Minbarlarda aytgan gaplaringiz nima-yu, bu qilig'ingiz nima? Adolat, adolat deysiz, xalq manfaati deysiz, o'zingiz esa xalqning bir farzandini beayib qamatib yuborasiz. Mening bilganim faqat Sunnatullayev, siz yana nechta odamning umriga zomin bo'lgansiz. Hech hisob-kitob qilganmisiz? Siz minbarda ko'pirib aytgan adolat boshqa, biz himoya qilmoqchi bo'lgan adolat boshqami? Adolatning rangi nechta o'zi? Oddiy odamlar adolati jonsizu, sizlarniki o'lmas kashshaydek davron suraveradimi? O'sha o'lmas kashshayingizning joni qaysi qutichada saqlanadi o'zi? O'sha qutichaga bizning qo'limiz yetmaydimi? Undagi tuxumni olib quritishimizga kim qodir? Qahramon kampir shoga bo'lgan qahrini xayolan sochib borayotgan Zohid bir zum to'xtab, o'zidan o'zi nafratlandi. Shartta qaytishga, bu gaplarni uning yuziga tik qarab turib aytishga jur'at qilolmagani uchun o'zidan o'zi nafratlandi. Erkakning o'zini nochor sezishi qalbi uchun og'ir azobdir. Tan azobidan bir necha hissa ortiqroqdir. Tan azobiga yu malham em bo'lar, qalb azobiga chi? Duradgorning mixi tugasa, bir ikki kun nochor bo'lar. Ammo adolat mix emaski, bu do'konda bo'lmasa, boshqasidan topib ishini davom ettiraversa. Zohid qashlangan ko'yi idorasiga yetib bordi. Navbatchi rahbari kutayotganini ma'lum qilgach, telefondagi gapi chala qolgan ekan-da degan fikrda uning xonasi tomon yurdi. Ichkaridan rahbarining baqirib aytayotgan gaplarini eshitib to'xtagan edi. Kotiba, kiravering, kutayaptilar, dedi. Zohid eshikni ochib, ichkariga ikki qadam qo'ydi-yu to'xtadi. Rahbari qo'lida bir tutam qog'ozni ushlab silkitganicha Zohidning hamkasbiga tanbeh berardi. U Zohidning kirib kelganini ko'rsa ham e'tibor bermay dag'dag'asini davom ettirdi. Siyosiy ko'rlikdan qachon qutulasanlar o'zi? Qachongacha men sen yalvarslarini deb dakki eshitaman? Sen qovoq miya, bularga nima deb ayb qo'yayapsan? Banditizm, dedi tergovchi. Ha, banditizm. Ko'r emasman, o'qidim ayblovingni. Endi men shu ahmoqona qog'ozinga qo'l qo'yaymi? Senga qo'shilib men ham partiya siyosatiga qarshi chiqayinmi? Seni deb men ham qamoqda chiriyinmi? Sen menga ayt,
КПСС 21 съезда қароларын оқыған мысан? Айт, оқыған мысан? Есімді ёқ. Ха, есімді ёқ. Есінің өзі бар ма, сен кел барста? Сен үшін мен ойлашым керек ма, а? Сенлер жарақ-жарақ пүл ішлей верларин. Байвача болып керіліп жүра верларин. Мен әсі сенлер үшін ойла берей, есла берей. Азыр чықып, сез қарарларыны орғанып кейін келесен. Үшінде дегеч, қағазларыны тергаучыге қарап отты. Қағазлар молжалдайге манзілге етмей сочылып кетті. Тергаучы қағазларыны иғыштырай өткенеде рахбар Зоқытке қарады. Қаны дана егет, сен біләсенме партия қарарларыны? Партияның қарарлары көп. Қайсы бірін айты епсіз? Қарая. Яқшы еслапты. Мен ақма қарарлардың көплегіні білмәс екенме? Сез фақат кені бандитизм хақыда қарар қабыл қылген деп жүрер кенмен, деді рахбар пичин білен. Қаны, нама деген сен менге айт? Зоқыт елке қысты. 21-ші сез қачон болген о нама деген кемнің есіде тұрыпты. Хатта партияның рахбарлары хам ұнытышкендір бұ қарарларыны. Нафсынан бірін айткенде, өзіні сиоси құшыар, бұлағаң қылып, хадымларыны езай өткен бұ рахбар хам, сезнің фақат шу қарарлары гіна білерді. Білмейсенлер. Ха, білмейсенлер. Лекін даналик қылып османдан келесенлер. Өргелдім сендақы даналарды. Сендердақы 100 дананы еғіп келсе, 1 грамм ақыл топылмейді, яна кәрілейсенлер. Біліп қойларын. КПСС 21-ші съезді қарарларыда СССР-да бандитизм барқам топкен дейілген. Сен есі? О тергаучыға бармағыны бегіз қылды. Йоқ, сез адашкен, біздің шахарда бандитизм болып тұрады демақчымсын? Ей, өргелдім сенлердақы кәлтабылларды. Ярым сауаттан соң айблоуыны өзгартырып кел. Нама деп қойай, деп сұрады тергаучы қағазларын еғіштіріп болгач. Бала дейсәмі, бәттәр дейсәмі, ойлы, кәлләйіні ішләт. Шу ішің үшін давлат сенге пүл толайды. Кәлләйін пойла болса, бошатып қой, кәлләлейлер ішләсін. Тергаучы елкесіге шу кәбі тавқыланы ташларыны артып, начар ахвалда ханадан чықты. Зоқыт есі аста юріп барып, оның орныге тұрды. Гоя қолген құткен лана ташларыны артыш үшін елкесіні түтті. Рахбар үнге қолақ үйіп қарады. Өзі қам өтірмәді, оны қам өтірішке тәкіліп етмәді. Қоштан айегет. Қайырге барген әңгізіні біләсіз ма осы? Өдді бір идареге, деді Зоқыт өзіні қатыр жам түтішке тұрышып. Сіз үшін өддейдір. Амма, рахбар көрсәткеч бармағыны шыпке қарап нұқты. Юқарадагілар үшін өддей емас. Сен бола, Сүннетуллаевның алмысақтан қалген ішіні немеге кәуләштіре епсен? Сенге бұ іш түгәлләнген, яп дейілген ме, неге япмай епсен? Іш халы мұтлақа мавхум. Немасы мавхум? Сүннетуллаев өлдірілді ме? Оны өлдіргенлер хам өлдірілді ме? Оныс хам, бұлары хам, дардан қачкен жинаятчылар мыды? Сенге яны неме керек? Құрсан болып япа вермейсен ме? Сен қылалмаген ішіні өздары қылышы епті. Бір-бірінің көштіні ей епті. Еғіштір бұнақы дана алигейні. Зоқыт, Сайд Қадыровның тапшырығын еслеп, рахбарге етраз білдірді. Бұ ішіні япа алмаймын. Мені мәжбұр қылалмайсыз. Керек болса, юқарыға арз қыламан. Охо, зорсан куа. Қаны язып көрчі. Ес, сенге хат сауатны өргеткенні. Рахбар сұқынып жайыға отырды. Мүшіғыны арта алмайды, яна мен білен алышады. Құшындай деп столы үстіден бір ішіні алып Зоқыт көзетті. 15 күнде жауабын айтасан, бар ішіні қыл. Зоқыт ішіні алып бұрылды. Астанаға жеткенде рахбардың соғышы естілді. Зоқыт арқасыға кескен огырылып, көзлерідегі ғазап өті білен оңға жауап қылды. Үшінші. О, қонасыға кірге жайыға отыргісі қан келмеді. Юзасы чойнек ізлеріден дағы болген стол көзіге баттар хүнік көрінді. Қолыдегі іш зіл зәмбілдей түйіліп, стол үстіге тап етіп ташлады. Қағаздар қатыдан еңгіл құбар көтарылып, дымағыны қытыштырды. 2-3 әксі өргәч еңгілләшкендей болды. Бұранышке қол өрілген махалда юқары мартаба егелерінің аралашулары, ақыбатты ажыз адамдай четке чықып қалынышы Зоқыт үшін еңгілік емес. Әкесінің өлімідан соң бұндай хақсыздікні көп көрді. Адам заты янтақзарда жүріп, аяқлары тиканларға өргенгендей, хақсыздікке үшірей берсе, оңға көнікіп қалады. Хатта хақсыздікке ұзақ вақт дүш келмесе, оны қомсайды қа. Зоқыт, хақсыздік деп аталмыш тоқайзарда жүргенені алақачуан фахымлап еткәч,
Necha yilki bu to'qayzorda adolat gulini izlaydi. U bilmaydi ki, to'qayzorda gul bitmas, adashib bitgan taqdirda ham undagi to'ng'izlar yancharlar, yo'q qilarlar. Zohid esa izlagani, gul deb o'ylagani sassiq alaf bo'lib chiqqan onlarda afsuslanadi, ammo ishonch bilan izlayveradi. Zohid ilm gulshani sari borayotib, o'z yo'lini to'qayzorga o'zi burdi. U to'qayzorda sassiq alaflarning, qamishlarning, gulni payxon qilguvchi to'ng'izlarning ko'pligidan ajablanmaydi. Uni qiynaydigan savol bitta. Bu haqsizlik to'qayzori qachon obod bo'ladi? Inson farzandlari qachon adolat gulshanidan bahra oladilar? Bu savol uyg'ongan damda yashirin bir ovoz hech qachon deb javob beradi. Ana shunda Zohid bu ovozni bo'g'adi. Adolat gulini topmoq ishonchini so'ndirmaydi. Uning bu ishonchi uzoq davom etuvchi xastalikka o'xshaydi. O'lib o'la qolmaydi, jonlanib jonlanmaydi. Ishonchi o'lib qolsa edi, u haqsizlik to'qayzorini butunlay tark etib, umidini shu yerning o'ziga dafn qilib qutilar edi. Bugun ko'rgan kechirganlari uning ishonchini yana o'lim to'shagiga qulatdi. U zindon nima ekanini, zindon azobi qanday bo'lishini bilmaydi. Lekin xonasi hozir unga zindon kabi tuyuldi. Devorlar o'rnidan siljib, xona torayotganday, uni ezayotganday bo'ldi. Yana biroz shunday tursa, ruhining azoblanishiga chiday olmasligini fahmladi. Xayolini nima bilandir chalg'itishi lozimligini angladi. Bu xonada xayolini chalg'itishning yagona yo'li joyiga o'tirish, Said Qodirovning aytganini bajarish, yuqoriga arznoma yozish. Shu yumush o'ziga ham ma'qul kelib, joyiga o'tirgach, qog'oz oldi-yu yoza boshladi. Vujudini ezayotgan hasratlar harflarga aylanib, qog'ozga tushdi-yu, sal yengil tortganday tuyuldi. Said Qodirovga qo'ng'iroq qildi. U tomondan javob bo'lmagach, rahbari bergan ishni hafsalasizlik bilan varaqlay boshladi. Ish nomer Botirov Shoker. 1986 yili 21 dekabr kuni balog'atga yetmagan qizni zo'rlagan. O'zbekiston SSR Jinoyat protsessual kodeksining 94 moddasi. 11 yil muddatga ozodlikdan mahrum etilgan. Prokuror 15 yil so'ragan. Jinoyatchilar 4 kishi bo'lgan. Sud esa birgina Botirovni hukm etgan. Botirov muqaddam 1980 yilda O'zbekiston SSR Jinoyat protsessual kodeksining 89 moddasi bilan sudlangan. Shu joyga kelganda Zohid sergak tortdi. Hatto huquq ilmidan bexabar odamning ham aqli yetadigan masalaga nechun sud e'tiborsiz qaragan? Qolgan 3 jinoyat chiqqani? Zohid balki sahifalar o'rni almashib ketgandir degan o'y bilan qog'ozlarni bir-bir ko'zdan kechirdi. Keyin zo'rlangan qiz Mohira Nuruddinovaning suddagi ko'rsatmalarini o'qib chiqdi. Uni 4 yigit chala bitgan 4 qavatli imoratga boshlab borgan. 4 talas ham nafsini qondirgan, lekin ular orasida Botirov bo'lmagan. Tergov paytida Botirovni ko'rsatasan deb majburlashgan. Zohid ishni yopib o'ylanib qoldi. Nazarida bu ishni ham Sunnatullayevga oid ishning mantiqiy davomiday tuyuldi. Bir necha yillar muqaddam Sunnatullayev tuhmat bilan qamalgan. Zohid bugungi voqeadan so'ng uning tuhmat bilan qamalganiga qat'iy ishonch hosil qildi. Botirovning ishidan ham tuhmatning isi kelib turibdi. Bunday tuhmat bilan qamatishdan kim qanday manfaat ko'radi? Sharif Namozov ishida o'rtada mol dunyo turibdi. Sunnatullayev esa o'sha xonimchadagi yo'q nomusga qurbon bo'ldi. Botirov nimaning qurboni bo'lgan? Zohidni ta'jubga solgan yana bir narsa, dastlabki sud Botirovni jinoyatchi deb topib, 10 yil muddatga ozodlikdan mahrum etgan. Oradan fursat o'tib, shahar sudi bu qarorni bekor qilib, Botirovni beayb deb xulosa chiqargan. Lekin oradan yana bir necha oy o'tib, 3 marta sud bo'lgan. Bu safar Botirovning jinoyati 11 yillik qamoq bilan taqdirlangan. 3 hakamning 3 xil munosabatiga sabab nima? Nima uchun ikkinchisi Botirovni oqlagan? Poraning kuchi bilanmi? Birinchisi bilan uchinchisiga pora bera olishmaganmi? Qiz nima uchun sudda boshqa, tergovda boshqa gaplarni aytgan? Botirovning odamlari qo'rqitishganmi yo pul berib sotib olishganmi? Tergovda bir gapni aytib, sudda boshqasini aytish Zohid uchun yangilik emas. Tergovda aybini bo'yniga olgan jinoyatchilar sudda men aybsizman, urushganlari uchun qo'rqib tilxat berdim deb bez bo'lib turib olishadi. Zohid hech yodidan chiqara olmaydi. Bir o'g'rini jinoyat ustida ushlab, ish sudga oshirilganda u meni azoblab qiynashgandi. Men o'g'ri emasman deb turib olgan edi.
o'ziga nisbatan bo'lgan bu tuhmatga Zohidning chidashi qiyin bo'lgan edi. Oradan yillar o'tib, hozir eslasa esi jimirlab ketaveradi. Shu sababli ham Hamdam Tolipovning usulini yoqtirmay, u bilan ko'p bahslashardi. Zohid ishni yana varaqlab, qiziqishi orta bordi. So'ng Botirovni shahar qamoqxonasiga ko'chirish, qizni va boshqa guvohlarni tergovga chaqirish xususida kerakli hujjatlarni tayyorlashga kirishdi. Lozim qog'ozlar taxt bo'lganida, shom qorong'usi cho'ka boshlagan edi. 2 kundan so'ng uning xonasiga hali 20 ga to'lmagan qiz bilan yoshi 50 dan oshgan, odmi kiyingan, qotmadan kelgan ayol kirib keldi. Zohid tergov boshlash uchun qog'oz qalamlarini tayyorlayotgan damda qizga zimdan razm soldi. Sho'xligi, o'yin qaroqligi bilinib turibdi. Ammo ko'z qarashlarida buzuqlik alomati sezilmaydi. Sunatullayevga osilgan xonimchaday g'ar ko'z emas. Xola, iltimos siz tashqariga chiqib turing. Avval qizingiz bilan gaplashib olay. Zohid muloyimlik bilan murojaat etgan bo'lsa-da, ayol zardali ovoz bilan javob qaytardi. Nima gapingiz bo'lsa, mening oldimda so'rang. Sizlarni bilaman, sirtmoqni aylantirib kelib, qizginamning bo'yniga tashlaysizlar. 3 yildan beri hali u yoqqa sudrab, hali bu yoqqa sudrab, qizim sho'rlikni jinni qilib yuboray dedingizlar. Agar mendan gumon sirayotgan bo'lsangiz, marhamat, advokat yolling. Advokat ishtirokida so'roq qiling. Advokatingizga to'laydigan pulim yo'q. Dedi ayol zardali ovoziga yana kuch berib. Advokatingiz nimayu siz nimasiz? Ayol bir go'rsizlar demoqchi bo'ldi-yu tilini tiydi. Zohid uning fikrini o'qib, oq it, qora it baribir itmi deb piching qildi. Unaqa demoqchi emasman. Siz meni birinchi marta ko'rib turibsiz. Bu ishni men kavlab chiqarganim yo'q. Qizingiz sud nohaq, prokuror nohaq deb katta idoralarga arz qilibdilar. Ha, arz qildi. Jinoyatni qilganlar ayishini surib yurishibdi. Siz bir sho'rlikni qamab, adolat bo'ldi deb kerilib yuribsiz. Buni men qamaganim yo'q shekilli. Siz bo'lmasangiz boshqasi. Men siz deb idorangizni aytayapman, dedi ayol so'ziga aniqlik kiritib. Mening idoram ham qamamaydi. Siz jinoyatchilarning ayishini surib yurganlarini qayerdan bilasiz? Qizimning o'zi ko'rgan ularni, ko'chada ko'rgan. Bir sho'rlik boyaqishning qamalib yotishiga mening vijdonim chidamaydi. Qizingizni ariza yozishga siz undadingizmi? Qizim ahmoq emas, unda ham vijdon bor. Sizda qalarda ayol gap kelganda otasini ayamaydigan toifadan edi. Xonaga kirganida bu bola g'idi-bidi desa bir boplay deb ko'ngliga tukkan edi. Zohidning muloyim muomalasi uni shashtidan qaytardi. Bizda qalarda vijdon yo'qmi? Dedi Zohid uning chala qolgan gapini davom ettirib. Unaqa demoqchi emasman. O'zingiz o'ylab ko'ring, qizim bilan katta idoraga bordik. Adolat qiling, bir boyaqishning umri zavol topmasin dedik. Gaplarimizni eshakka aytsak tushunardi. U odam tushunmadi. Qizim shunda agar adolat qilmasangiz, o'zimni yoqaman dedi. U to'nka nima deb javob qilganini bilasizmi? Siz aytsangiz bilaman. U to'nka qizimga gugurtini uzatdi. Menga yoqsangiz yoqing, dedi baloginaga uchragur. Keyin menga siz chiqib turing dedi. Men merov bo'lmasam chiqarmidim. Chiqdim, insofga kirgandir desam, u qirchiningdan qiyilgur qizimga kechroq keling, sizni zo'r joyga ishga kiritib qo'yaman debdi. Key, idorang boshingdan ordona qolsin. Xolajon, bu gaplarni qo'ying. Mening ishim boshqa. Mayli, menga ishonmasangiz o'tiravering. Zohid shunday deb biroz sukut saqlagach qizga qaradi. Nuriddinova, bo'lgan voqeani bir boshdan aytib bering. Ana bu qog'ozlaringizda bor-ku hamma gap, dedi ayol. Men o'zlaridan eshitmoqchiman. Siz aralashmay o'tiring. Qiz xursinib qo'ydi. Oradan yillar o'tgan bo'lsa-da, unga o'sha sharmandali voqeani eslash og'ir edi. O'sha voqeadan so'ng yopiq qozon yopiqligicha qolsa mayli edi. O'shandan beri bu holatni necha marta bayon etdi. Yigitning shirin so'zlariga uchib, o'smirlarning bevosh sururiga bandi bo'lib, o'sha mashinaga chiqmaganida, dugonasiga qo'shilib uyiga ketaverganida, o'sha imorat ichiga kirmaganida bu mashmashalar yo'q edi. Imorat sari yurayotganida aql ko'zi ko'r edi. Birinchi yigit bilan rohat bahrida suzayotganida ham ojiz edi. Bu aql ko'zi qurg'ur ancha kech ochildi. Bilmayin bosilgan tikonning azoblarini bilganida edi. Bevoshlik ko'chasiga qadam qo'ymagan bo'larmidi edi. Zohid uning qiynalayotganini sezib, dalda berish maqsadida, demak, 1986 yil 21 dekabr deb qog'ozga shu sanani yozdi.
Adamlarni ko'rgani kasalxonaga boruvdik. Soat nechida? Kim bilan boruvdingiz? Soat 4:00 Dugonam Shahlo degan qiz bilan. Ko'chada 4 yigit turgan ekan. Mashinada aylantirib kelamiz deyshti. Shahlo uyiga ketdi. Men chiqdim. Mashina kimniki edi? Bilmadim. Taksi edi, dedi ayol aniqlik kiritib. Xola, siz aralashmay turing, dedi Zohid unga tanbeh berib. Demak, mashina kimniki edi? Taksi edi. Taksiligini qayerdan bildingiz? Haligi anaqasi bor edi. Nimasi? Ko'k chirog'i, keyin tomida ham belgisi bor edi. O'sha mashinada Anhor bo'yidagi imoratga bordinglarmi? Birinchi bo'lib sizga kim yaqinlashdi? Botirovmi? Voy, u bola bo'lmagan, dedi ayol. Xola, siz menga xalaqit beryapsiz. Chiqib turing, dedi Zohid qat'iy tarzda. Keyin fikri qat'iyligini anglatish uchun o'rnidan turib eshikni ochdi. Ayol endi baland kela olmasligini fahmlab asta o'rnidan turdi. Turib jarayonida qizining yelkasini chimchiladi. Og'sarmisan, munchalalayasan? U eshik ostonasiga yetganida Zohidga eshitilarli tarzda ming'irladi. Tergovlaring hamordona qolsin. Meni adoyi tomon qilasanlar hali. To'rttagini go'r so'xtani ushlab qamash qo'llaringdan kelmasa nimalaringga kerilasanlar? Zohid joyiga o'tirgach so'roqni davom ettira olmadi. So'roqni yakunlab qiz chiqib ketganidan so'ng ham ancha paytgacha qo'li ishga bormadi. Menga qolsa deb o'yladi u. Botirov bu ishga aralashgan bo'lsa ham qamamas edim. Zo'rlash deymiz. Bu qanaqasiga zo'rlash bo'lsin. Bitmagan imoratga o'z oyog'i bilan yurib borgan, biroq uni sudramagan, qo'l oyoqlarini ushlab turmagan hech kim. U dod solib yordamga chaqirmagan. Nimasi zo'rlash buning? Nomusga tegish deymiz. O'sha imoratga kirgunicha nomusi bo'lganmi o'zi? Zohid buni ham so'radi qizdan. Qiz o'shangacha hech kim bilan yaqin bo'lmaganini aytdi. Lekin Zohid bu gapga uncha ishonmadi. Bu rohatni avval totib ko'rmagan qizning ovloq joyga indamay kirib borishi mumkin emasday tuyuldi unga. 4. Botirovning ishi bahona bo'lib, Zohid vujudiga egalik qilayotgan bekorchi xayollardan qutila bordi. Nazarida aynan shu ish tufayli adolat manziliga yetib boradiganday edi. U hali Botirov gunohsiz degan fikrdan uzoq, biroq ko'p masalalarning huquq chegarasidan narida hal etilgani uni ajablantirardi. Zohid muammolarning chigal iplarini yechishga urinayotgan damlarida uning arznomasiga rad javobi berildi. Sunnatullayev ishi rasman yopildi. Said Qodirov bundan xabardor qilib qo'ygani uchun Zohid ko'kka sapchimadi. Bu yangilikni yuvosh bola kabi xotirjam tarzda qabul qildi. Shu voqeaning ertasiga uni Said Qodirov yo'qladi. Zohid yo'qlovdan maqsad yana Sunnatullayev ishi bo'lsa kerak deb o'ylab, gapni shu masaladan boshladi. Muavin ayolga uchrashgani, boshlig'ining qo'ng'iroq qilganini aytib berdi. Said Qodirov bu gaplarni ruhsiz holda eshitdi. Zohid buni sezib gapini qisqa qildi. Bu endi siz bilan men uchun o'tmish. Lekin uni keraksiz matohdek ko'chaga uloqtirmang. Taxmonga ko'rpacha taxlaganday taxlab qo'ying, dedi Said Qodirov. Vaqti keladi hali o'shanda olib ishlatasiz. Siz bir yangilikni eshitdingizmi, yo'qmi, shuni bilish uchun yo'qladim. Qanaqa yangilik? Hosil boyvachaning yo'qolganidan xabaringiz bormi? Hosil boyvacha? Qanaqasiga yo'qolarkan? Shunaqa. Issiz yo'qolgan. Qiziq. Shunday odam ham issiz yo'qolarkanmi? Shotirlarichi? Tirikmi hammasi? Tirik. Zohid Said Qodirovning ko'zlariga qaradi. Bu ko'zlarda zohir bo'lgan quvlik uning hosil boyvacha taqdiridan voqif ekanini sezdirib qo'ydi. Meni sinamoqchimi? O'ylab ko'rchi, fahming nimaga yetar ekan demoqchimi? Bu jumboqning nimasi og'ir ekan? Shotirlari tirik, o'zi esa yo'q, demak, bir-birlarini qirishni boshlabdilar-da, dedi Zohid undan ko'zlarini uzmagan holda. Shunaqaga o'xshaydi. Mendagi ma'lumotlarga qaraganda Hosilboyvachcha o'ldirilgan. Asabekning eski shahardagi uyida o'ldirilgan. Ma'lumot? Zohid kimning ma'lumoti deb so'ramoqchi bo'ldi-yu, bunday savol javobsiz qolmog'i mumkinligini anglab gapni burdi. Ma'lumotga ishonsa bo'ladimi? Ma'lumot aniq. Hovlida 2 kishi o'tirgan. Bittasi Asadbekning kuyovi, u hozir kasalxonada. Ko'chada ketayotganida noma'lum shaxslar allaqanday mashinada yaqinlashib otishganmish. Jabrlanuvchining mashinasi ko'chada turibdi.
ammo bir tomchi qon yo'q unda. Vrachlarning xulosasiga qaraganda esa u ko'p qon yo'qotgan. Vaqtida ulgurib qon quyishmaganida o'lib qolishi hech gap emas ekan. Mana ekspertiza xulosasi. U shunday degach, qog'ozlar orasidan keraklisini tanlab Zohidga uzatdi. Unda o'qning yo'nalishini aniqlagan ekspertning xulosasi yozilgan edi. Unga ko'ra, o'q ro'paradan otilgan. Agar jabrlanuvchi mashinasida o'tirgan bo'lsa, ro'paradan o'q yeyishi mutlaqo mumkin emas. O'q buqinganmi, chakkaganmi, boring ana o'g'irilib qaragan taqdirda peshonasigami sanchilishi mumkin. Lekin ro'paradan sira mumkin emas. Agar mashina peshoynasi sindirib otilgan bo'lsa, Zohid bu bosh qotirmadan ajablanib, iyagini qashigan holda suhbatdoshiga qaradi. Said Qodirov uning xayoliga kelgan savolni uqqanday gapini davom ettirdi. Mashina bus-butun, biron yeri ham tirnalmagan. Ma'lumotga qaraganda, jabrlanuvchi bir necha hafta ilgari men ularning qo'yniga ilon bo'lib kirib, bitta-bitta chaqib o'ldiraman degan ekan. Ular degani kim, bilasizmi? Hosilboyvachchami yo Asadbekmi? Asadbek bo'lsa ehtimol. Ammo nima uchun chaqib o'ldirmoqchi edi? Said Qodirov javob kutmay yana bir savol tog'ini ko'ndalang qildi. Hosilboyvachchaning murdasi qayerga ko'milgan? Qayerga ko'mishgan bo'lishlari mumkin? Zohid Said Qodirovning elchin haqidagi gaplarini eshitib, dafatan Anvar bilan bo'lgan uchrashuvni, Sunnatullayevning o'limini elchindan ko'rmang degan gapini eslab, u chaqishga ulgurdimi yo endi chaqmoqchi edimi deb o'yladi. Ammo bu haqdagi fikrini Said Qodirovga bildirmadi. Said Qodirov javob kutar edi. Zohid unga qarab, javob o'rniga yelka qisib qo'ya qoldi. Murdani topish kerak. Agar maydalab yoqib yuborishmagan bo'lsa, topsa bo'lar. U holda kulinib bo'lsa ham topish kerak. 7-bob. 1. O'limning muzdek labiga labini tutayotgan. O'limning dimog'idan ufrayotgan sovuq nafasdan eti seskanayotgan Zaynabni telefon jiringi qo'rqitib yubordi. Undan bo'sa olmoqni, bo'sa nima ekan, jon olmoqni ixtiyor etgan o'lim farishtasi ham cho'chib, g'oyib bo'ldi. Uning uzoqlashishini istamagan Zaynab telefon go'shagini ko'tarmay picha kutdi. Telefon qo'ng'irog'i to'xtovsiz jiringlayverdi. O'limning nafasi esa uzoqlashaverdi. U sirtmoqni bir qo'liga olib, ikkinchisi bilan go'shakni ko'tardi. Go'shak og'ir tosh kabi tuyuldi. Qulog'iga arang olib borib labbay demoqchi edi, tili aylanmadi. Go'yo o'lim bo'lsa olayotgan damda tilini muzga aylantirib qo'ygandek edi. Alo? Alo? Zaynab? Zaynab! Onasining mayin ovozi soviy boshlagan badaniga iliqlik baxsh etdi. Jamshidning o'limini eshitib o'zini osgan damda ham shu ovoz unga jonini qaytargan edi. Bu nima o'zi? Mo'jizami yo tush ko'rayaptimi? Yo lahsirayaptimi? Onasining ovozi uning muzlagan tilini ham eritdi. Beixtiyor oyijon dedi-yu, butun vujudiga titroq yugurdi. Dunyoda to'siqni bilmaydigan nima bor deb so'ralsa, hech ikkilanmay ona qalbi deb javob berish mumkin. Na masofa, na vaqt ona qalbiga o'z hukmini o'tkaza oladi. Mana hozir ham Manzuraning bezovta qalbi qizining huzuriga yetib kela oldi. Zaynabning birgina xitobi oyijon deyishining o'zi yo'q. Ahvolini onasiga oshkora etdi. Zaynab, jon bolam, sog'liging yaxshimi? Senga nima bo'ldi? Oyijon, Zaynab nima deyishini bilmay kalolandi. Hatto yaxshi yetib oldingizmi degan gap ham xayoliga kelmadi. O'zi uchun ham kutilmaganda, o'zi ham istamagan holda ko'krak qafasida bir faryod uyg'onib, yuqoriga intildi. Bo'g'ziga yetganda esa to'xtab uni entiktirdi. Zaynab, gaplarimni eshityapsanmi? Nimaga indamayapsan? Yaxshiman, dedi Zaynab titroq ovozda. Tobing yo'qmi? Nimaga ovozing o'zgarib turibdi? Shamollabman. O'zingga qara, jon bolam. Yotishdan oldin sut qaynatib ich. Xo'p. Adanglar yaxshimilar? Yo'tallari qolay dedimi? Yaxshilar. Bugun bordingmi? Xabar oldingmi? Zaynab javob bera olmadi. Otasini ko'rganini, qay ahvolda yuzlashganini qanday ayta olardi? Adanglarni bugun ko'rdingmi? Ko'rdim. Ering yaxshi yuribdimi? Uyda yo'qmi yana? Yo'qlar. Men yaxshi yetib keldim. Akalaring bilan gaplashasanmi? Mayli. Zaynab akalari bilan ham shu tarzda gaplashdi. Sharmandalik balchig'idan xalos bo'lmagan, bir qo'lida sirtmoqni mahkam changallab turgan juvon jigar go'shalari bilan nima haqda gaplashsin?
Abdulhamid go'shakni onasiga uzata turib, kayfiyati chataroqmi? Gaplashgisi ham kelmadi deb qo'ydi. Manzura yana qayta-qayta hol ahvol so'ragach, gapni bas qildi-da, o'g'illariga mayus boqdi. Kasal bo'lib qolganga o'xshaydi. Bolasi nobud bo'lganidan beri ezilib ketdi. Manzura bu gapni beixtiyor ravishda aytdi. Ering yaxshimi? Uyda yo'qmi degan gapidan beri o'g'illarining ajablanib o'tirishganini sezmadi. Uning xayoli qizi bilan band, o'g'illarining uydagi voqealardan bexabar ekanliklarini unutgan edi. Onasining mayus chehrasida g'am bahrining mavjlarini ko'rgan Abdulhamid Zaynabni qachon uzatdinglar deb so'radi. Bu savol Manzuraning xayolini qizi bag'ridan yulib olib, o'g'illari huzuriga qaytardi. Hali bir yil bo'lgani yo'q. Bizga nima uchun aytmadinglar? Dedi Abdusamad ranjiganini yashirmay. Dadangni bilasan-ku, o'qishlaridan xayollari chalg'amasin dedilar. Kuyov kim? Biz taniymizmi? Deb so'radi Abdulhamid. Bilmadim, tanirmikansan? Manzura kuyovining nomini aytishga qiynaldi. Ashulachi yigit ekan. Elchin. Elchin? Abdusamad o'rnidan turib ketdi. Qamalib ketgan otarchimi? Oyi, Zaynabni kimga berganingizni bilasizmi? Bilaman, jon bolam, bilaman. Taqdir ekanda. Adayning fe'li o'zingga ma'lum-ku. Adam? Zaynabchi? Zaynabning o'zi ko'ndimi? Ko'nmasa, tegarmidi? Abdusamad otasiga o'xshash, ba'zan sal narsaga tutab ketadi. Abdulhamid esa onasiga tortgan, mulohaza bilan ish yuritadi. Onasining qiynayotgan, birovga hatto o'z o'g'illariga ham ayta olmaydigan dardi borligini sezdi. Shu sababli tutay boshlagan akasiga qarab labini tishlaganicha boshini sarak-sarak qilib qo'ydi. Abdusamad ukasining maqsadini anglab, boshini egib o'tirgan onasining yelkasidan quchdi. Oyijon, yuring, bog'ni aylanib kelamiz. Manzura istar-istamas o'rnidan turdi. Mahmud akanga tilpon qilsak bo'larkan, o'zimni xotinimga xabar olib tursa bo'lardi. Hamid, sen buyurtma berib kutib o'tir, biz aylanib kelamiz. Ikkinchi. Abdusamad hovliga chiqqach onasini qo'ltiqladi. Manzuraga bu g'alati tuyulib o'g'liga qarab oldi. Bu holda sira yurmagani uchun xuddi o'g'li sidrayotganday tuyulib qadam olishi qiyinlashdi. Abdusamadning yo'l-yo'lakay bog' ta'rifini qilishidan bildiki, o'g'li bu yerlarda tez-tez bo'lib turadi. Ro'paradan chiqib qolgan bog' xizmatchilarining ta'zim bajo keltirishi ham uning bu yerdagi mavqeidan darak berdi. Xizmatchilar Abdusamadni xo'jayinning mehmoni sifatida izzat qilisharmidi, yoyinki bu xonadonning bo'lajak kuyovi, ta'bir joiz bo'lsa, vallohi a'lam, bo'lajak hojasi sifatida ehtirom etisharmidi, Manzuraga qorong'u edi. O'zicha o'g'limning bu joyga kuyov bo'lishini xizmatchilar ham bilishar ekanda, deb bir quvondi. Ayni chog'da o'g'lim shu yerlarda qolib ketsa-ya degan xavotir uyg'onib, tashvishlandi. Bunday xonadonga o'g'lining kuyov bo'lishini qaysi ona istamaydi? Bunday saroy, bunchalar mol-mulk, har qadamda xizmatchilarning ta'zim qilib turishi, xon kuyoviga nasib etuvchi martaba. Bu ona orzusining ushalishimi? Baxtmi? Kimlargadir baxt bo'lib tuyulishi mumkin. O'g'lim qayerda yursa ham boshi omon bo'lsa bas deb shukr qiluvchilar bor. Ammo yo'g'ida sabr qilib umr kechirgan, borida taltayib yashamagan Manzura uchun bu baxt emas. Xorijda yashaydigan qizlarni kelin qilishi lozimligini bilganidan beri u tashvish bahrida sarsari suzadi. Qizil oyoq kelib, qizil yuzdan judo qildi deganlaridek, ikki kelin ikki o'g'lini bag'rida yulib olajagini o'ylasa, vujudi muzlab ketadi. Asadbek qimorga ketib, o'zi joynamoz ustida o'tirib Allohga munojat etib tong ottirgan kezlari eriga insof so'ragan ekan u, farzandlarim ulg'ayishganida bag'rimdan yulib olma demagan ekan. Agar hozir g'oyibdan ovoz kelib, o'g'illarining mol dunyo dengizida cho'milib yashaganlari durustmi? Yo bir burda nonga qanoat qilib, bag'ringda umr kechirganlari yaxshimi deb so'rasa, u shak shubhasiz ikkinchisini tanlagan bo'lardi. Manzura ko'r emas, kar ham emas, dunyoning odam zotiga vafo qilmasligini ko'rib, eshitib turibdi. Yonida borayotgan o'g'li tilida bog' ta'rifini qiladi. Dilida esa boshqa gap. Onaning sezgir qalbi buni sezadi. O'g'li qizlar sizga yoqdimi deb so'ramoqchi bo'ladi, lekin yigitlik g'ururi bu savolni tilga ko'chirishga yo'l qo'ymaydi. Ota bilan o'g'il orasida hayo pardasi bo'lguvchi edi. Har qanday o'g'il ko'p hollarda otaga aytmoqchi bo'lgan dardini ona orqali yetkazardi. Hattoki ma'lum damlarda o'g'ilning sirdoshi ota emas, aynan ona bo'lishi ham hech kimga sir emasdi.
Asadbek o'g'illarini o'z yumushlaridan uzoqroq tutishga harakat qilib, farzandlarining ruhiy olamidan ancha yiroqlashganini o'zi ham sezmay qolgan edi. Barcha oiladagilar kabi, bu xonadon o'g'illari onaga yaqin bo'lsalar-da, Abdusamad hozir arzimas tuyulgan savolni onasiga bera olmay qiynalardi. Manzura o'g'lini bu qiynoqdan qutqarish uchun o'zi muddaoga yaqinlashmoqchi bo'ldi. Qizlar bilan birga o'qiysizlarmi? Yo'q. Ular ham o'qishadi, lekin boshqa sohada. Bizga doktor Xudoyor ustozlar, biofizikada. Buni bilaman. Bizni doktor Xudoyor tanishtirganlar. Boyligiga uchdinglarmi? Manzura otang ham kambag'al emas edi-ku, degan ohangda gapirdi. Abdusamad bu ohangni sezib yerga qaradi. Oyi, ular yaxshi qizlar. Hali gaplashib ko'rasiz. Men yomon deyayotganim yo'q. Popukdekkina ekan ikkoviyam, lekin shu yerda qolib ketasanlarmi deb jonim halak bo'lan. Men ayriliqqa chiday olmasam kerak. Abdusamad yig'lamsiray boshlagan onasini yelkasidan quchdi. Bundan xavotirlanmang, ayriliq bo'lmaydi oyi. Qizlarning ota-onasi bizni bu yerda olib qolmoqchi emas. Ularning maqsadi qizlarini vatanga uzatish, shu yo'l bilan vatanga qaytish. Qizlarini uzatib o'zlari yolg'iz qolishadimi? Oyi, hali ularning gaplarini tushundingizmi? Ularda hamma narsa bor, faqat vatanlari yo'q. Vatansiz yashash ular uchun juda og'ir. Biz buni tushuna olmaymiz. Vatan deyilsa, ular qizlar tugur jonlarini ham berib yuborishga tayyorlar. Biz vatan hajrida kuyib o'tayapmiz, farzandlarimiz kuymasin deyishadi. Agar tarozining bir pallasiga farzandlaridan ayrilish azobi, boshqa pallasiga vatan hajri dardi qo'yilsa, dard bosib ketadi. Ular shunaqa odamlar. Biz o'qishni tugatish bilan qaytamiz. Xudo o'sha kunga yetkazsin ish qilib. Lekin datanglar nimagadir qaytishga shoshilmanglar deganday bo'ldilar. Nima uchun? Bilmadim bolam. Balki o'zlari ham shu yoqlarga kelib yashamoqchidirlar. Ishlarini bilasan-ku, u yoqlar notinchmi deyman. Manzura erining maqsadini aniq anglamagan edi. Shu bois mafhumroq ohangda aytdi. Onasidan eshitgan yangilik o'g'li uchun kutilmagan edi. Bunda Sayyid Muzaffarxonning niyati boshqa, unda Asadbekning umidi bo'lak bo'lsa. Biri vatanga intilsa, ikkinchisi esa qochmoq, yiroqlashmoq ilinchidan. Samodagi qora bulut parchalarining biri manfiy, ikkinchisi musbat quvvatga ega bo'lsa, yaqinlashmoq qonlarida chaqin-chaqnaydi. Olam ostin ustun bo'lganday tuyuladi. Shu xayolga borib, Abdusamadning yuragi uvishdi. O'ziga o'zi tasalli berish maqsadida, "Oyi, siz noto'g'ri tushungandirsiz," dedi. Manzura o'g'lidagi o'zgarishni sezib, xatosini to'g'rilamoqchi bo'ldi. "Ha, bolam. Xato tushungandirman. Adanglarni bilasan-ku, ochiq-sochiq gapirmaydilar. Bu yoqqa kelishlari yo'q, kelmaydilar. Eski hovlilarini sog'inib turadilar-ku. Bu yoqlarga butunlay kelarmidilar? Yo'q, kelmaydilar." Chindan ham Manzura Asadbekni to'g'ri tushungan edi. "Men o'g'illaringning o'sha yerda o'qib, o'sha yerda ishlashlarini xohlayapman," deganida o'zining ham ko'chib borishini nazarda tutmagan edi. Garchi o'sha suhbatda Asadbek 3-4 yilda qaytishadi deya gapini yumshatgan bo'lsa-da, Manzuraga egalik qilgan xavotir iskanjasi bo'shashmagan edi. Chuvrindi kuzatayotganda, "Tilla taqinchoqlarni ko'proq olavering. Balki o'sha yerda asqatar. Balki 3-4 oy o'sha yerda qolarsiz," deganida er aytgan 3-4 yilni eslab cho'chib tushdi. "Zaynabni keyinroq yuboramiz," devdilar. Sekin-sekin hammamiz ko'chib o'tarkanmiz shikilli deb ham o'yladi. To'g'ri, keyingi paytlarda Asadbek oilasining o'sha tomonlarda yashashini istab qoldi. Lekin o'zining ham ketishi sira rejasida bo'lmagan. Ayniqsa, xastaligi aniq bo'lib, hosilboyvachcha qiliqlarini boshlagan damda ketishni o'ylashi mumkin ham emasdi. Uning birdan bir niyati oilasining tinchi va farovonligi edi. Bu niyati Manzuraga, alhol o'g'liga da qorong'u edi. 3. Manzura toliqqan bo'lishiga qaramay tunda uxlay olmadi. Yumshoq o'rin unga tikan zor kabi tuyuldi. Oilasidan ilk karra uzoq ketgani uchun qalbi notinch edi. Bezovta yurak yurtidagi noxushliklarni sezib, vujudini beholgina titratib turardi. Shu azobdan qiynalgan Manzuraga bu shaharning tuni behad uzunday tuyuldi. U esib ketib, nafas olishga arzirli havo qolmaganday bo'ldi.
o'rnidan turib, peshayvonga chiqadigan eshikni ochdi. Yuziga salqin shabada urilib, orom oldi. Tashqarida maydalab yomg'ir yog'a boshlagan, sanoqsiz chiroqlar yorug'ida bog' to'lin oy nuriga cho'milganday so'limlik kashf etgan edi. Ammo bu so'limlik uning kayfiyatini yaxshilashga qodir emas edi. Bu olam aro tinni bedor o'tkazgan faqatgina manzura emas. Necha ming, balki necha yuz ming, balki undan-da ko'p odam, xasta ham, tanis sog' ham, podshoh ham, gado ham, baxtli ham, baxtsiz ham, qayg'uli ham, qayg'usiz ham tunni bedor o'tkazadi. Hech kim o'sha tunning o'zida qayerdadir bir jigarbandi ham qalb tuprog'ida ekanini bilmaydi. Alhol Manzura ham yurtida eri bilan qizining tunni uyqusiz o'tkazishganligidan bexabar edi. Nonushtadan so'ng o'g'illari shahar aylanajaklarini ma'lum qildilar. Manzuraning sayru sayohatga xohishi ham, holi ham yo'q edi. Shunga qaramay, o'g'illarining shashtini qaytarmaslik uchun otlandi. O'g'illari shahar ko'chalari, ayrim imoratlar haqida gapirishar, Manzura esa ularning zavqini baham ko'ra olmas edi. Yuragi nima sababdan g'ashlanayotganini hatto o'zi ham bilmasdi. Ba'zan xayolini shahar manzaralariga band etib chalg'itmoqchi bo'lardi. Bu kabi shaharlarni u televizorda ko'rgan, muxbirlar chirigan kapitalizm deb ularni tanqid qilishardi. Manzura sayr chog'ida shaharda chirik imoratlarni ko'rmadi. To'g'ri, siyosat olamiga u begona ayol edi. Kapitalizmning chirigani qanaqa bo'ladi, chirimagani qanday bilmasdi. Bilish uchun harakat ham qilmasdi, o'ylamasdi ham. Hozir ikki o'g'li ikki qanotida shahar bog'ini sayr qilayotgan chog'ida shunday yaxshi joylarni nima uchun yomonlashadi deb o'ylab qo'ydi. Uning siyosatga munosabati shu o'y bilan cheklandi. Manzuraning ruhidagi siniqlikni o'g'illari sezishdi. Bu holni ular charchoq oqibati deb o'ylab, sayrni uzoq davom ettirishmadi. Villaga qaytishgach, uchovlari oshxonaga kirdilar. Abdulhamid oshpaz ayolga palov pishirish niyatlari borligini ma'lum qildi. Bu xonadonda tez-tez palovxo'rlik bo'lgani sababli nemis ayoli ham osh pishirishni bilardi. Shu sababli chaqqonlik bilan masalliqni tayyorlab berdi. Manzura oshga unnamoqchi edi, o'g'illari yo'l qo'yishmadi. Bizning qo'limizdan bir palovxon to'g'ra yeng, deyishdi. Bekorchilikka o'rganmagan Manzura o'g'illarining qarshiligiga qaramay sabzi to'g'rab berdi. Oshni pishirib, yeb bo'lishgach, Abdusamad shaharda zarur ishi borligini aytib, onasidan uzr so'radi. Manzura o'g'illari huquqida o'zgarish mavjudligini yana bir karra sezdi. O'z uylarida ekanida o'g'li biron yerga bormoqni ixtiyor etsa, oyi ketayapman deb qo'yardi. Hozirgiday lutf qilib o'tirmasdi. Oqshomga yaqin villaga Muzaffarxon bilan Gulzor begim kelishdi. Keyinroq doktor Xudoyor ham tashrif buyurdi. To'g'ri kelguniga qadar gap-gapga qovushmadi. Yoshlarning taqdiri xususida so'z ochishga u tomon ham, bu tomon ham jur'at eta olmadi. Doktor Xudoyorda yuz xotirchilikning yo'qligi shu zamonda ish berdi. U xizmatchi keltirgan qahvadan 3-4 ho'plagach Manzuraga yuzlandi. Qalbimda siz xonim aqandim. Siz muhtarama zoti oliyalariga bizim qizlarimiz yoqdimi ekan? To'satdan berilgan bu savol Manzurani gangitib qo'ydi. Ko'zini yerga qadaganicha javobga taraddudlandi. Uni bu noqulay ahvoldan doktor Xudoyorning o'zi qutqardi. Bir ko'rishda xulosa bildirmog'ingiz cho'x mushkuldir. Bunida anglayurmiz. Ammo inonamkim, bu o'lkalarda bunday fozila qizlar boshqa yo'qdir. Agarchi meningdek ikki o'g'lim bo'lganida edi, Said Muzaffarxonni tinch qo'ymagan bo'lardim. Ammo bilmog'ingiz kerakki, xonim afandim, sizning oqil o'g'illaringiz mening uchun o'z farzandu arjumandlarim kabi qadrlidirlar. Ularning buraga tahsil uchun kelmoqlari Allohning xohishidir. So'ngra men ular bilan tanishdim. Mashalloh. Biz umid qilayotgan nikohni ham Alloh nasib etgandir inshaalloh. Xonim afandim, sizga biz aytayotgan so'zlar g'alat tuyulgusi. Buni da anglayurmiz. Siz qizlarimiz ila suhbat qursangiz nur ala nur bo'lur edi. Ammo afsus shuki, qizlarimiz sizdan uyatayaptilar. Fikri ojizimcha bu ham ularning bir ajib fazilatlaridir. Said Muzaffarxon janobim, qalbimdasiz. Siz ayting endi. Allohdan umidim bisyordir, dedi sohibbay. Agarchi xonim afandim rizolik bildirsalar, avval nishon to'yini o'tkazsak, so'ngra to'yga qadarli fursat bo'lar. Qizlar bilan suhbat qurarlar.